Jahon chempionatiga oz fursat qolmoqda. Bugun milliy terma jamoamizning mundial uchun yakuniy tarkibini e'lon qilamiz. Alisa, buni ishlari ham shunday go'sht. Adangga salom ayt. Hop. Oston O'runov. Jamshid Iskandarov chempion. Odiljon Hamrobekov, Sherzod Temirov, Abduvohid Ne'matov, Azizjon G'aniyev, Umar Eshmurodov, Ruslan Jiyanov, Umarali Rahmonaliyev, Akmal Mazgavoy, Bizani futbolchilar eng zo'ri. Botirali Ergashev, O'tkir Yusupov. Jaloliddin Masharipov, Igor Sergeyev, Sherzod Nasrullayev, Hoji Akbar Alijonov, Otabek Shukurov, Abdulla Abdullayev. Azizbek Omonov, Tombek Hamdamov, Farruh Sayfiyev, Orbek O'rnasariyev, Jahongir O'rozov. Behruz Karimov. Ukam, sotish qanaqa qilamiz? Abbosbek. Sherzod Esonov, Eldor Shomurodov,